salom do'stlar ushbu videoda biz bilrubin metabolizmini ko'rib chiqamiz bilrubin metabolizmi qizil qon tanachalaridan boshlanadi ularning o'rtacha umri taxminan 120 kun davom etadi o'z hayot siklini tugatgandan so'ng taloq va jigarda parchalanadi sababi u yerda ko'plab makrofaglar mavjud shunday qilib qizil qon tanachalari tarkibidan gemoglobin ajraladi keyin esa gemoglobin gem va globinga parchalanadi globin aminokislotagacha parchalanib oqsil almashinuvida ishlatiladi gem esa belverdin va temirga parchalanadi bu reaksiya gemoksiginaza fermenti orqali amalga oshiriladi keyingi bosqichda belverdin bilrubinga aylanadi va bu reaksiya biliverdin reduktaza fermenti yordamida amalga oshiriladi bu bog'lanmagan bilrubin hisoblanib suvda erimaydi shuning uchun ular qonda erkin holatda yur olmaydi va albumin oqsiliga birikkan holatda jigarga transportirovka qilinadi jigarda bog'lanmagan bilirubin bog'langan bilirubinga aylanadi va suvda eriydigan holatga o'tadi bog'langan bilirubin hosil bo'lishida bog'lanmagan bilirubinga gulyukaron kislota birikadi bog'langan bilirubin jigar va o't yo'llari orqali dastlab 12 barmoqli ichakka va undan so'ng yo'g'on ichakka o'tadi Bilirubin yo'g'on ichakdagi ko'pchilik mikroorganizmlar ta'sirida urobilinogen va sterkobilinogenga aylanadi ushbu mahsulotlarning katta qismi sterkobilin ko'rinishida axlatga sariq rang berish uchun tashqi muhitga chiqariladi lekin ushbu mahsulotlarning 10-15% qismi qonga yana qayta so'riladi shundan bir qismi yana jigarning ichki sirkulyatsiyasida qatnashish maqsadida jigarga qayta quyiladi yana bir qismi esa qon orqali buyrakka ke keladi va siydikka sariq rang berish uchun urabilin ko'rinishida tashqi muhitga chiqariladi bu bildrubin metabolizmining qisqacha ko'rinishi edi ushbu video sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman kanalimizni kuzatishda davom eting